zatiga mansub otlarimiz Qirg'izistondan o'tib kelgan. Agar oluvchilar bo'lsa, telefon qilib so'raysizlar. İsimleri Hasanbek. Hasanbek bana özü minib yurtdi. Ot egalarini o'g'illari, xudo xolosa, agar olayotganlar bo'lsa, sizlarga shu otimizni tavsiya qilamiz. Ranglari ham mana. To'xta, Hasanjon, to'xta. Otbozlarimizga, palonlarimizga ko'rsatib o'taylik. Mana ulog'i bor, 100% ishlatib ko'rasizlar. Manzil Samarqand viloyat, Odara tumani. Oluvchilar bo'lsa, mana shu otimiz sizlarga tavsiya qilib qolamiz. Bir zelda ishlab tur, Hasanjon. Men otbozlarga, akalarim, palonlarga bir ko'rsatib o'tib ketayin. Mana shu otimiz, agar olayotganlar bo'lsa, sizlarga tavsiya qilib qolamiz. Hozir ikkita otimiz sotiladi. Uni ham yoshini aytib o'tib ketamiz birgalikda sizlar bilan. Tuyoqlari mana taqasi bor, urilgan taqalari. Ko'ryapsizlar, taqalari hamma narsasi joyida. Ko'pkari chovib bergan otimiz срочно pul kerakligidan sotilyapti. Agar kimdaki ot qidirib berganlar bo'lsa, telefonlarni so'raysizlar, kelishtirilgan arzon narxlarda qilib beradi. Qilaldim o'z YouTube kanalidan oldik, telefon qilyapmiz desangiz, otdagilar o'zlari biladi. Hozir ikkinchi otimizni ham ko'rsatamiz. Mana ikkinchi sotilayotgan otimiz, bu ham 6 yosh. Buni ham ulog'i bor, 100% ko'pkariga ishlaydi. Agar ot qidirib berganlar bo'lsa, mana shu otlarimiz sizlarga tavsiya qilib qolamiz. Hasanjon, to'xta. Mana tishlari ko'rinib turibdi. Biz otbozlarimiz yo palonlar ko'rsa, o'zlari biladi. Sizlarga tavsiya qilib qolamiz. Agar olayotganlar bo'lsa, ot qidirib berganlar bo'lsa, otlarimiz tavsiya qilib qolamiz sizlarga. Yaxshi otlarimiz ko'pkariga ishlaydi 100%. Telefon qilib yoki uyiga kelib turib telefonlashib ko'rib, savdosini pishirib olib ketsangiz ham bo'ladi. Bunga ham taqalari urilgan otga. Rangi qizil, ya'ni qizil qoraga yotgan. Hozir ko'pkaridan qaytardik. Bugun ko'pkari bo'lgandi. Agar shu menga ham juda ko'p akalarimiz telefon qiladi. Xolodan agar sotilayotgan otlar bo'lsa, ukajon ayt deganiga, mana bugun shu akalarimiz ot sotamiz deganiga sizlarga otlarni videoga tushirib tashlayapmiz. Ma'qul bo'lsa telefonlashib so'raysizlar. 6 yosh ikkalasini ham. İkala toyimiz otlarimiz. Seni bir